Kelib, kelib, Damas yerga ketaman, bor, yo'qoch. Ha, ukajon, qachon vaqtingiz bor? 4-dekabr, 4-dekabrga yozib qo'ying bo'lmasam. Oyi, kim u? A, Damaschi xolaniki ko'rpa to'shak olib borishimiz kerak o'shanga. 2025 yil aprelgacha bandmanda, keyin telefonlashamiz. Bitta admin olishim kerak, charchab ketdim, ey. Ming bor uzr, ozgina kech qoldi. Yana bir 2 oy vaqt bering. Tinchlikmi? Damasidan bir 4000 dollar qarzim bor edi. Sizda 4000 dollar pul bormi? 98 99 100 aka, uy bitdimi? Balkon maytgina bo'lim 4 ga 8, 5 xona, tezlashtiringlar. Jonim yetib ketdi, nimaga doim shunaqa bo'ladi? Voy, uka, tinchlikmi, nima gap? Sevgan qizim akasi bilan uchrashgandim. Damasing yo'q, singlim, bermayman dedi. He, bizada Gentra bor-ku. Opa, siz tushunmayapsiz, Damas umuman boshqacha уровень dagi mashina. Arqon parqon bo'lsa, bekitib qo'yinglar, yana o'zini osmasin bu. Shoshmang. Shoshaman. Muncha shirin bu. Ismini nima qo'ydinglar? Sardor Damaschiga o'xshasin deb Sardor qo'ydik. Qiz bolaga ya. Havoyam Saudiya, Dubay ketaman, tala ketaymi? O'g'lim, katta bo'lsang kim bo'lasan? Damaschi bo'laman. Man ketdim, tegmasang tegma. To'xtab turing. Okey, хорошо. Jennifer Lopez kuyov qilaman siz deydi, ha, nima deysan? Roziman. Endi man o'ylab ko'rishim kerak. Bo'pti, oting, daftarchaga kiritib qo'yaman. Navbatingga sekin telefon qilaman, ha? He, so'zingizni kim deb o'ylayapsiz? Yo'q, qali.